Ya, nima bo'lyapti menga? Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar? Bu yaxshi, ya. Yaxshi bo'ladi, yaxshi bo'ladi deb 70 oyda ham dunyoga keltiruvdim. Ya. Ha. Ya. 2 kundan beri maza yo'q. Angina og'riyapti. Kamiga mana bu ismi ham nima edi buni? Mana shu narsa shunday jonga tegdi. Chaqaloq hali bir yosh ham bo'lgani yo'q. 3 oylikmi, 4 oylikmi, shunday. Ya. Shuni haqini yeb qo'ydim shekilli, mana u to'xtamayapti 2 kundan beri. Buni qanday to'xtatadi? Bilganlar bo'lsa, kommentariyaga yozinglar, iltimos. Qiynalib ketdik. Madoram qolmadi bu. Ya, yana bor. Bilganlar yozib yuboringlar, iltimos. Salomat bo'linglar.